O'rtog'im, uni akasi politsiyachi. Bos, balki barmog'ini kesib olarmiz. Nima aqldan ozyapsizmi? Hoy, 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 hoy. Nima ichib olganmisiz? Qani, qo'yib yubor. Iltimos, yordam bering. Menimcha ular mast, e'tibor bermang. Bu yer bizni joy. Xonimni jo'jasi uchun bu yer yaxshi joy emas. Tushunmadim nima? Aralashma, bo'lmasam tirikligincha ko'maman. Hoy, chekishdan bormi? Hoy, onasi og'zidan ketmagan bo'lasan-ku. Aqldan Nima sham ozdingmi? yoqib turganmiding? Qayerdan bilasan qurimaganini? Yo xudoyim. Menimcha ular aqldan ozdi. Hech narsa qila olmayman. Borib Xonjuni olib kel. Ha, Xonju, Xonju. Oy, meni qo'yib yuboringlar, tegmanglar. Nega tamaki so'rayapsan, oy bola? Oy, bu yerda yo'q ekan. Unda Jayuni top, hoziroq. Jayu, Jayu, Jayu. Oy, hoziroq chiqing. Assalomu alaykum.